shahar ko'chalari bo'ylab ushbu ikki nafar haydovchimiz ikkita transport vositasida o'zi va hattoki o'sha fuqaroning hayotiga xavf solgan holda transport vositalarini qo'pol ravishda boshqarganligi holati ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketgan. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan yo'l patrul xizmati xodimlarimiz tomonidan surishtiruv ishlari natijasida ushbu qoidabuzarliklarni sodir etgan haydovchilar hamda transport vositalari topilib, ushbu haydovchilarga nisbatan sodir etgan qoidabuzarliklar yuzasidan ma'muriy tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, haydovchilar bilan tushuntirishlar olib borilmoqda. Hurmatli haydovchi, mana ijtimoiy tarmoqlarga ko'rgan bo'lsangiz, siz to'g'ridan to'g'ri davlat raqamini Nexia 2 rusumli transport vositangizga taqib, harakat davomida bir fuqaroning hayoti va sog'lig'iga xavf solgan holda transport vositasini boshqarganligingiz holati ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketgan. Nima uchun yo'l harakati qoidalarini buzib, bir fuqaroning hayotiga xavf solgan holda transport vositangizni boshqardingiz? Bu hodisa o'zi hazil tariqasida olingandi. Qaytarib boshqa bunaqa qilmaymiz. Boshqa qaytarmaydi. Uzr. O'zimga kelib xulosa oldim. Yo'l xodimlari menga tushuntirdi. Boshqa bunaqa haydamaymiz. Barcha haydovchilardan shuni so'rab qolamizki, hozirgi paytda ko'plab yosh haydovchilarimiz tomonidan ijtimoiy tarmoqlarda transport vositasini qo'pol ravishda boshqarish natijasida qanchadan qancha insonlarning hayotiga zomin bo'lgan holda ko'plab o'lim bilan bog'liq holatlar yuzaga kelmoqda. Shu holatlardan xulosa chiqargan holda transport vositasini boshqarish davomida yo'l harakati qoidalariga amal qilib boshqarishlarini so'rab qolamiz.